Sabab topolmayman. Ne uchun, nega? Deding men sizlikka ko'nika olmaysiz. Sevgini qarg'ish tegdimi menga? Deding shunchaki unuta olmaysiz. Necha bor ketding-u? Necha bor qaytding? Unutdim deysan-u unuta olmaysan. Pichirlab eng so'nggi so'zingni aytding. Siz meni shunchaki unuta olmaysiz. Iltimos. Qalbimni biroz tinch qo'ygin. Sen yo'q dunyolarga ko'nika olmayman. Gaping rost ekan. Ishonmagandim. Men seni shunchaki